Qaranglar, sizlarga mantiqan savol beraman. Sizlarga sifat muhimmi yoki da narxi arzon bo'lishi muhimmi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Bizlar uchun bo'ladigan bo'lsa, sifati ham, narxi ham klientlar uchun arzon, hamyonbop bo'lishi uchun bizlar skidka 15-dekabrgacha e'lon qilganmiz. Bor yo'g'i mana shu knopkalarni ustanovkaga berib, lekin programma bilan ishlatib berishlarimiz bilan общий summa 650 ming so'm evaziga qilib beryapmiz. Bundan tashqari mana mexanika korobkalarda zarniga ursalaring tabloda R degan yozuv chiqmaydi. O'sha yozuvlargacha chiqarib berganmiz. Agar avtomat korobka bo'ladigan bo'lsa, avtozapuskalari yoqilmagan bo'lsa, ya'ni masofadan zavod qilish funksiyasi yoqilmagan bo'lsa, o'sha funksiyalargacha ishlatib beryapmiz. Bu kobilchi bor akalarimizga juda ham qulay narsalardan bittasi bo'ladi. O'shalarni 15-dekabrgacha o'zbek qilib qo'ysalaring, inshaalloh ishlaringni ham sifatli bajarib beramiz. Mana e'tibor berib turibsizlar, mana shu rulga o'zimiz ustanovka qilib berganmiz. Knopka, pinopka hamma narsasi ichida bo'ladi. Xizmatlarimizdan unumli foydalanib qolishlaring mumkin. Zazorlarga e'tibor berasizlar, kak zavodskoyda qilib chiqarib beramiz. Hech qanaqa ertaga kunda bu narsa qotirgan narsamiz bo'shab ketib, ichi ochilib qolib, xunuk bo'lib qolmaydi. Hammasi akkuratniy turadi. Rulga juda ham komfort bo'ladigan narsalardan bittasi 650 ming so'mga multimediasini bu tomonda cruise control'da ishlatishlaringiz mumkin. Cruise control bir xil tezlikda danlida ushlatib qo'yasizlar. Ertaga kunda radarga tushib qolmasliklaring uchun juda ham kerakli narsa, oyoqlaringni charchatib qo'ymaydi. Gazni bosish hojati yo'q. O'zi bir xil tezlikda ushlatib ketaveradi. Va bu tomonda esa mana monitorni boshqarib ketish ko'pchilikda qiynaydi, haydab ketadigan joyida. O'shaning uchun bu holatda hammasini ishlatib berganmiz, hammasi idealni ishlaydi. Bemalol o'zimizga murojaat qila olasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.